Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana biz yana bitta fayzli xonadonimizga eshiklarni o'rnatib berdi. Bu yerga biz birinchi etajiga 4 dona eshik qo'yib berdi. Bu mana mehmonxonaning eshigi. Eshigimizning balandligi salkam 250, 90 ga 250 bo'lgan. Oshma-oshlarni to'rttadan qo'yib berganmiz. Zamoklari Frida zamok. Ochilib yopilishiga e'tibor berasizlar mana. Mana eshigimizni mehmonxonamizga bu tomondan ham kirsa bo'ladi. Bu eshigimizni mana oldi tomoni mana. Neoklassik modelda birli MDF dan tayyorlangan. Zamoklar ham o'yib qo'yilgan mana universal oshma-oshlar. Choklari eshikning har bitta detaliga alohida e'tibor berib mehr bilan ishlangan. Bu tomonda ham eshiklarimiz bor. Bu tomonda mana kirmoshni turadigan joy. Xudo xohlasa sifati juda yuqori darajada chiqdi. Mana bu tomondagi eshigimiz. Eshigimizning sifatini ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar.